Hammaga salom bolalar. Bugungi videoda biza Minecraft o'ynaymiz. Qani bo'lmasam ketdi u. Bu hozir VIP'ini qilib qo'yganman. Endi hozir VIP'masi, modmasini qilamiz. Yon. Yomon yopishadi. Hozir biza qaranglar bolalar. Sandiq olib, sandiq ichini ham 3 etajli, 4 etajli uy bilan uy ichiga sandiq qo'yamizda. Sandiq ichiga hamma narsa solamiz. Bundoq qilamiz. Hop, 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 hop. Sandiq solish uchun xona qilmoqchiman men. Bundoq qilamiz. Endi bizda xona paydo bo'ladi hozir. Bundoq qilamiz. Endi bizani xonamiz bor. Yozra ko'p sandiqlar qo'yamiz. Unda qani? Unda yopamiz. Yopamiz. Hop, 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 ana bo'ldi. Ho, ho, ho. Bolalar, endi biz sandiq olamiz. Qayerda ekan sandiq? Mana sandiq. Qilib xo'sh, bolalar, endi narsalar olishimiz kerak. Hop, bizga kerak bo'ladigan narsa. Stop. Hozir bizga zombilar hujum qiladi, balobattarlar. Birinchisiga bu, keyin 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 bu qo'yamiz. Ket bo'ldi-yo. Ketdi-yo. Yana nima kerak narsa bor bizga? Bo'ldi menimcha. Keyin bo'ldi. Bunday qo'yamiz. Hammasi. Hammasi. Bo'ldi, anaqa bo'tisi bo'ldi ekan. Hammasi. O'zi bitta ekan hammasidan. Bo'ldi ana. Hop, mana bundoq qilamiz. Bizga kerak narsalar. Boshidan bundoq qilamiz. Bu yoqqa bundoq, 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 bu yoqqa nima solamiz? Mana bunda solamiz bo'lsa. Endi bularni hammasini o'tkazib chiqishimiz kerak. Ketdi. Yotdik. Qani ketdik bolalar. Hop. 3 minut bo'ldi уже. 3 minut. Menda ko'rsatadi, sizlarda ko'rsatmaydi bu narsani. Ket. Qo'ydik. Endi bolalar nima qilamiz? Bunga narsa qo'yamiz. Bunga mana buni olamiz. Kamon olishimiz kerak bolalar, hujum qiladi. Qarmon oldik, kamon olmamiz. Kamon oldik. Kamon olibdi bo'lardi-yu oldin. Oltin kamon, olmos kamon bo'lardi. Qani o'shalar? Mayli, unaqa bo'lmasa ham mayli. Xo'sh, bizga kerakli narsalar. Tuzoq qo'yishga kerak bu. Suv yo'qqa kerak emas. Milk ichishga kerak. Suv mayli. Xo'p, mana nima edi? Bo'ldi. Xo'p, hamma narsani oldik-ku, bo'ldi. Bo'ldi, olamiz. Endi yo'q, bunga joylab oldik. Olamiz. Hop. Bolalar, короче, tezroq bo'lishi kerak. Hali biz jonsiz qilib ham o'ynashimiz kerak. Bundoq qilamiz, o'zimizga kerakli narsalar ham kerak. Ham kerak. Ham kerak. Kerak. Sizlar nechtadir chiroylilar kerak. Kerak. Xo'p, yana nima kerak? Bo'ldi, yo'q bolalar. Ketdik endi. Yopamiz, hop. Ishini yopib qo'y. Mana sizlarga endi uy обзор qilamiz. 3 etajli uy. Nechadir sotix, bilmadim necha sotix. Xo'p, mana nechinchidir etaji. 3 etaj bo'lmasa kerak bu. Yo'q, 3 etaj emas ekan. Endi biza eng oxirgi qavat tom quramiz. Yo'q, tom emas. Bizga oyna kerak ekan, ha, nima kerak deyapman. Hayron bo'lib turibman, mana kerak. Oynaxona bo'ladi bu, oynaxona. Yulduzlarni ko'rib yotadigan xona bu yoq. Hop. O, bo, do, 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 bu yoq. Hop. Kirish hamma oyna bo'ladi bu yoq. Hamma yoq. Endi qilamiz, bundoq qilamiz. Qilamiz, hamma narsa oldik. Bu yoqni tomni ham yopishimiz kerak. Qush bolabattarlar ham keladi bu yoqqa. Bolalar 6 minut o'tdi. Ketdi. O'ynaymiz. Qo'yamiz. Hop. Ketdi bolalar. Ketdi. Hop. Bo'ldi. Elabex. Ajab tomini. Yulduzlarni endi ko'rib o'tish kerak bu yerda. Nimagadir qiyin kelmayapti shu. Tomi hajab anaqa bo'lsa, atrof ko'radi bu yerda. Yulduzlarni ko'rib o'tiramiz. Ela ino bol. Ketdi bolalar. Ketdi, kartoshka piyoz keldi ko'chada. Endi biz unda stop qilamiz bu o'yinni. Play jolly. Endi qizig'i, o'yinda qiziq joy boshlandi. 7 minut ketdi. 7 minutdan ortiq ketdi. Necha etaj ekanini bilmadim, короче. Xo'p, endi biz qura olmadik-ku. Ana ular kira olmasdik. To'xtanglar, endi biz bu yerdan chiqa olmaymiz. Qurol qayerda edi? Hop, bizga kerak emas narsa o'tib qurol olishimiz kerak mana. Kerak bu qurol. Yana nima kerak bizga? Bo'ldi, mana shu qurol kerak bo'ldi. Voy, biz hozir ucholmaymiz, yo'q. Qanaqa chiqamiz? Zina kerak bizga. Olamiz. Zina. Voy, bu yerda hali chopish kerak bu. Zo'r ekan, narsalarni aniq qo'yish. Mana ham kerak ekan. Qani, mana. Mana kerak emas bizga. Tura qo'ram, kerak emas bizga. Bo'ldi. Ketdi bo'ldi. Qani ketdi. Ajab tezroq chopmayapti. Tezroq chopmayapti. Sal tezlik bor. Hop. Hop. Tezroq. Chop. Chop, buni ham kerak emas bizga. Что qotdim. Tezroq, tezroq qilamiz-da, почти kelib qolamiz. Bundoq qilamiz. Ketdik, bolalar, endi. Kelar narsa o'g'irlaymiz. Milk bor bizda, sut va sandiqda yotibdi u. Ana, o, мужик deganni eshitganmisizlar? Hop, qochma. O'ldi-yu. O'ldi. U cho'chqani tutamiz. Ketdik, bola, ketdik, ketdik, ketdik. Uy, sigir, sigir ko'proq narsa beradi. Ketdik, tovuq undan ham ko'p zo'rroq. Tutib qolish qiyin. Bo'ldi, go'sht bola o'tlar oldik. Bosh zo'r narsa. Faqat olib bo'lmaydi. Shapka. Temir shapka. Voy, 11 minut bo'libdi. Bolalar, keyingi videoda xuddi shu videoni davom bo'ladi. Bu birinchi qism. Hammaga xayr.